Assalomu alaykum, Chorva 24 kanalini muntazam kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq va YouTube kuzatuvchilari. Mana shu yerda yangi partiyamiz yetib keldi. Gibrid partiyamiz. Xudo xohlasa, kimga nechta kerak bo'lsa, hammaga yetadi gibridlar. Narxda. Bemalol telefon qilaveradi. Shved ishqibozlari bo'lsa, shvedlardan ham bor. Akalar, ekran ostiga yaqinroq o'tirib olinglar, xudo xohlasa buzovlarni uddorlari keldi. Xudo xohlasa, bir boshdan bularni sizlarga ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Videoni boshlashdan oldin akalar, Chorva 24 kanaliga bitta obuna bosib, bitta laykni bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, mana shunday chiroyli partiya kelganda birinchilardan bo'lib sizlarga boradi. Xudo xohlasa foyda bo'ladi. Xo'p, mana shu yerda uchtasi, birinchi partiyaga uchtasini qo'yamiz. Gibrid. Aka, mana mana bunday yondan ko'rsatib qo'ying. Mana. Стойка ni qarang, aka. Ko'chat haqiqiy buzov zo'rini boqaman deganlarga tavsiya qilib qolamiz. Ko'chati. Bo'ylari 1 metr aka. Xo'p, bu uchtali partiyamiz birinchisi, mana bu ikkinchisi. Mana buni ko'rsatib qo'ying bu yondan. Bu ham gibrid mana akalar. Targ'il. Oyoqlariga e'tibor beringlar, akalar. Xo'p, mana bu endi olasi uchinchisi. Bu yosh oyliklari ham yosh, bir 3 oylik ag'bag'dagi buzakcha. Xohlasa mana bu yosh oyliklari ham, itlari ham bor. Mana bu Uzunligiga ham e'tibor beringlar. Lekin bu mollarga. orqonga tushmagan, enasini tagida yurganligi uchun mana orqonga turmayapti yaxshi. Ichi anjirlik qilyapti. Xo'p, bo'ylari 1 metr ekan buni ham. 1 metrga uchovini olishaverar ekan. Voy, yelka boshlarini ko'rsatib qo'ying, mana buzovlarda hali qirrali ekan, mana qarang, qo'l ham yetmayapti. Hammalari ham zo'r. Mana to'qollari ham mana. Kimga qizig'i bo'lsa, mana to'qoli kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yelkalari haqiqatdan keng narsalar aka, akalar, orqalari ham yo'q aka. Endi pulida qoldi aka. Bo'ldi, puli aka, xudo xohlasa mana shu chiroyli bir 5-6 oy boqsa, uchtasi bittasini puliga qolib ketadi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hop, aka, pullarini uchovini bir joyga bo'lsa 14 million so'mdan narx belgilaymiz. Yana telefon qilsalaring kamiga xayriga o'tib beriladi. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Hop, keyin yana hop, sharaq, yuqumli kasalliklarga garantiyamiz yo'q, ammo yil qatori. O'shanga qarab telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa kelishtirib, telefon qilgan odam bilan xudo xohlasa kelishamiz, kelishtiramiz inshaalloh. Bu birinchi partiyamiz. Ikkinchi partiyamizga mana uchovi ham gibrid aka. Mashalloh. Mana shu shida mana shida kalla boshlarini ko'rsatib qo'ying mana. Ko'shlarni qaytarib turib mana shu yerdan. Menga faqat gibrid kerak deganlarga mana shu uchtasini, yo'q bo'lsa mana shu 5 ta, 6 tasini tavsiya qilamiz. 6 ta u ham mana xohlasa gibrid variantidan. Qidirib yuradilaring obunachilar gibridlarni bittadan laykni bosib qo'yinglar, qo'llab-quvvatlab tursalaring xohlasa bundan-da zo'rlariga loyiqsizlar, bundan-da zo'rlarini olib kelamiz. Xo'p, buni bo'ylarini tanishtirib o'tamiz. Bo'ylari 95 birinchisi. Bitta varaqlab ham ko'rsatib qo'yaylik, a. Mana sementalga gibrid. Obunachilar, ha. Mana bu ikkinchisi. Mana ko'chat qarang, baquvvatligini, iligi to'la buzovlar. Kuchi ham yetmayapti akamiz mana. Mana bu uchinchisi. 95. 95 dan olishaversin. 90 plyusga olishsin boring ana. Hop, uchovini bir joyga 13 million so'mdan kami xayriga o'tib beramiz. 13 million so'mdan yana kami xayri bor, vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Orqa nuqtasi bonus. Aka- Bemalol aloqaga chiqasizlar. Mana shu 6 ta gibridingiz bir yerga chiqmaganmi aka? Oltitasi chiqadi aka bir joyga. Men faqat gibrididan boqib tashlayman. Martga mart keldim deganlarga aka 13,5 million so'mdan olib borib beraman. Mashalloh, mashalloh. Mollarni yana bir ko'ringlar, akalar. O'ta go'zal boshqa dunyo ekan bular aka. Aka, shular oltitasini Toshkentga ham dastavkasini qilib beramiz. Akalar, Bir joyga olgan odam bir yo'q. joyga olganga telefon qilib bittadan layk, kommentariyani yozib tursin, qo'llab-quvvatlab. Mashalloh, mashalloh. Xo'p, mana bu yerda endi uchinchi partiyamizga to'rtta hali yana. 98 ekan bo'ylari. Menga Mashalloh. jicha puli yengilroq, lekin gavda boshi bo'lsin deganlarga mana shu to'rttani tavsiya qilib qolaman. Varaqlab o'tib ketaylik. Bularni ham oyoqlariga e'tibor beringlar, akalar. Hammasi istagan duo ekan mana, mashalloh. Mana bu uchinchisi. Mana bu to'rtinchisi. Mana shu yosh o'ligini ham ko'ringlar, o'ta yosh narsa ekan. mana shu. 95 ekan. 98 ga 95 bo'ylari. Xo'p, pullarini aka Laykni Kelishtirib. bosdim, kommentariyani yozdim deganlarga 12 million 500 dan bir joyga. Mashalloh. Xudo Xohlasa yana kamini ayrini qilib beramiz bir joyga olganlarga. Kelishtirib berasiz aka. Kelishtirib beramiz. Aka, mana shu to'rttasini tortdim deganga mana yana kamini qilib beramiz. Mashalloh. Endi men aytay, menga eng puli yengilidan o'sha bir yosh buzoqcha keragi, bir 2 oylik, 3 oylik deganlarga mana shu to'rttani tavsiya qilib qolamiz aka. Tovushlarni qaytarib turibdi mana. Bitta kalla boshlarini ham ko'rsatib qo'ying aka. Mana shuni bir varaqlarni oldi, oldi. Mashalloh. Yosh buzoqchalardan o to'qol, mana o'zi to'qol qorasi. Angus shekilli, angus paroda shekilli. Angusga gibrid ekanda bu aka. Ha, hech qayerda olasi ham yo'q, qashqasi ham yo'q. Ha, tim qorasidan. Xo'p, bo'ylarini bunisi 89 ekan, eng kichkinasi. Mana bulari 91, 90 plus ekan, 90 ga qo'yiq suyuqqa 90 ga olsin. Ha. Buni bo'yida talashmaymiz aka. Ha, bo'yida talashilmaydi, ko'chatida talashiladi. Xo'p, narxini aka to'rttovini bir joyga tortdim degan odamga 10 million 600 mingdan. Lekin yakkalabga chiqmaydi. Ama Bir o'ta joyga go'zal olganlarga. narx bo'ldi ama. Bir joyga olganlarga yana Chorva 24 dan laykni bosdim, kommentariyani bosdim. Akalar, bu Chorva 24 24 soat aloqaga chiqasizlar deb o'zimiz kanal ochganmiz. Shu kanalga bittadan laykni bosinglar. Eng birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi. Birinchi bo'lib turib o'zimizni kanalga qo'yamiz. Shuning uchun bittadan obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. To'rtta o'n aka 10 million 600 dan bir joyga ketdi. Vodiy bo'ylab dastlabki orqa nuqtasi bor. Mashalloh. Hop, aka, mana shular bitta endi sikib ko'rsatib qo'ying. Mana akalar. Ag'lan, ag'lan o'ting. Aka, mana bu yerda endi ko'chat ishqibozlariga mana ko'chatimiz bor. Duet, Mashalloh. yuztalik, qonini ham tekshirib olishaveradi. Xohlasa uyaltirmaydi. Kimga mana shunday chiroyli paroda ishqibozlari naslga kerak bo'lsa, mana bu. Qorin junda turibdi jullari ham mana ko'rsatib qo'ying, qorin junda. Bu buzovni yoshligidan zalolat beradi. Bir 3 oylik ag'bag'dagi buzov mana bu. Mashalloh. Oyoqlarini ham iligi ham to'lgan sutga to'ygan variant ekanda aka. Bahbaqalarni ko'ring aka, mana Mashalloh. buzoqcha o'ta yuvosh bori. O'ta beg'am buzoq ekanda. Shoptachi mana shuni. Bu yerda bo'ylarini o'lchab beraylik. Mana. Bozorda g'ubori yo'q-da, g'ubori yo'q. 1 metr plyus ekan, 1 metrga olishaveradi. Bo'ylari. Asli buni metrida talashilmaydi. Prosta buni gavdasi qanday ekan deganlarga mana men turibman yonida. Mana menga qarab solishtirib olaverasizlar. Xo'p, buni endi ko'chatga naslga beramiz aka. Ishqibozlari telefon qilishsin. Kelishtirib 20 ayt. million so'mdan kami xayriga o'tib beramiz aka. Mashalloh. Mana oyoqlariga ham e'tibor beringlar akalar. Mana aka buzoqcha. O'ta yuvosh jonivor, beg'am. Haqiqiy Orqasi ham o'zi sandalda kelar ekanda. ha, haqiqiy mana bu parodasi borlig'i bildiradi aka. Mana akalar yeb ichib turibdi jonivorni qaranglar. Hali yeydimi degan akalarimizga mana yeb turibdi akalar. Buni kelishtirib berasiz aka? Ha, da xohlasa telefon qilishadi, kelishamiz. Kelishmaydigan jihat yo'q. Ishqibozlari bittadan video yoqqan bo'lsa, buzoqchaga ham yoqqan bo'lsa, bittadan like, yoqmagan bo'lsa ham bittadan like bosib qo'yinglar. Videomiz kengroq tarqalishiga yordam qilgan bo'lasizlar.